30 kun 30 ta stilda kiyinamiz. Beshinchi kun. Va bugun sizlar bilan mermaid style'da kiyinamiz. Я такой русалка Ариэльдан вдохновленный стиль. Va shunga mos manda shunaqa нежнейший зеленый салатовый оттенок da сборка li va рюшечка li ko'ylagim bor. Va silueti ham xuddi русалка ni siluetiga o'xshab ishlangan. Aksessuarlarga keladigan bo'lsak, to'g'risini aytsam, shu lookni уже Turkiyada kiygan edim. Va manda shunaqa невероятно chiroyli bitta quloqga taqiladigan ракушка li серёжка m bor edi. Lekin paromida uchayotganimda shamoldan Turkiyada tushib ketib, o'sha yerda yo'qolib qoldi. Keyin bola shunga ursin, но зато o'sha Adalar остров dan shunaqa ракушка li ожерелье sotib olgan edim. Va obrazimga mos shunaqa ракушка li formada klach qo'shdim. Oyog'imga esa o'sha o'tgan safar kiymagan gulli каблук chalarimni kiyib oldim. Lekin menga aksessuarlarim obrazimda kamlik qildi. Поэтому birinchi o'ylab shu katta oq shlyapamni kiyib olmoqchi edim, lekin menga yoqmadi. Va keyingi соломенный shlyapamga esa уже boshqa sumka tanlash kerak bo'lardi. Va boshqa подходящий boshimga, qo'limga, quloqlarimga aksessuarlarim bo'lmagani uchun shu obrazimni o'zini qoldirishga qaror qildim. Va o'ylaymanki, и так judayam chiroyli va elegantно ko'rinyapti. Sizlargacha shu obrazim yoqdimi? Kommentariylarda o'z fikringlarni aytib ketinglar. Keyingi safar qaysi stilda kiyinmay?